Kamerani urganmisan Andijonda? 52 ta urgan. Ustida jarimalar ko'p kelaverganiga ko'chada turgan sentr joylardan jami 52 ta kameraga zarar keltirdim. Ekspertlar o'rganib chiqib, jami zararni 1 milliard zarar meni yelkamga ilib qo'yishdi. Zarar ko'rib turib, kattaroq zararga tushib qo'yganimni bilmay qoldim. Mashinam ham jarima maydonida. Qo'linglardan kelgancha endi o'zinglarning himmatinglar malol kelmaydigan ta'zirim qancha bo'lishidan qat'iy nazar yordam qilib yuborsanglar, men xursand bo'lardim. Endi 1 milliard pul shu yoshimga kelib men ushlamaganman. Imkoninglar bo'lsa, yordam qilsanglar, xursand bo'lardim. Pastda plastik kartamni qoldiraman. Hammanglar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan.